Barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan Ramazoni sharif bilan muborak etishga ijozat bergaysiz. Рамазан кирип келди, урматтуу бир туугандар. Мына ушул кирип келген берекелүү орозо айы менен куттуктаймын. Ulug' Ramazon oyi qutlu bo'lsin. Muborak Ramazon oyi bilan chin qalbdan samimiy muborakbod etamiz. Gullan xalqimizni Ramazon oyi bilan qutlug'layman. Kirib kelgan shahri Ramazon, Qur'on oyi muborak bo'lsin. Ramazon keldi, birodarlar, muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan muborak mohi Ramazon bilan muborakbod etamiz. Kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan muborakbod etamiz. Barchalariga avvalo Ramazon oyi muborak bo'lsin. Hammalaringizga Alloh subhanahu va taolo bu kirib kelgan Ramazonni qutlug' muborakli qilsin. Ramazon oyiga kirib keldik. Mana bu oyni barchalarimizga o'zi muborak qilsin. Баршамызға келе жатқан қасиетті айлардың сұлтаны Рамазан айы құтты болсын, берекелі болсын. Kelayotgan Ramazon muborak bo'lsin. Barchanglarni barakatlarga to'la bo'lgan Ramazon oyi kirib kelishlik munosabati bilan tabriklaymiz. Marhaba, marhaba ya shahr Ramazon. Marhaba, marhaba ya shahr at-tarawih wat-tasabih va khatmil Qur'an. Muborak Ramazon oyi kirib kelishi munosabati bilan samimiy muborakbod etaman.